الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. عزيز مجاهد أكوك برادرلر، bugün نوبتي إستتما بو شيخ أبو بيد المقدسي نوبتي إستتما قلب 18-ci إستتما قلب mana bu mavzuni qo'yadi. Jihod maydonlarida fitnachilar bor bo'lishligi va hamda har vaqtda to'q qiyomatgacha jihod ham bo'ladi, lekin shu bilan birgalikda jihodda yo'lidan to'suvchilar ham bor bo'lishligi haqida bob qo'yadi. Xo'p aziz birodarlar, Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki: "Law kharaju fikum ma zadukum illa khabala ولا اوضع خلالكم يبغونكم الفتنه ففيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين". Agar ular sizlarning orangizda chiqqanlarida ham sizlarga faqat ortiqcha ziyon bo'lgan va o'rtalaringizda sizlarni fitnaga solish uchun yelib, yugurib yelib yurgan bo'lar edilar. Hamda oralaringizda ularga quloq soluvchilar ham topilgan bo'lar edi. Alloh zolim kimsalarni bilguvchidir deb aytadi. Ya'ni mana bu oyat Alloh subhanahu va taolo qalbida nifog'i bor bo'lgan odamlarda aytyapti. Ya'ni bu oyat undan oldingi, bu oyatdan oldingi oyatda munofiqlarni jangga chiqishni xohlamasligi, agar jangga chiqishni xohlagan bo'lganida ular jangga tayyorgarlik ko'rib qo'yishligini Alloh taolo aytadi. Birinchidan, ular o'zi aslida jangga kamdan-kam chiqadi ular dedi. Ya'ni jihod maydonlariga ular kelmaydilar dedi. Mujohidlarga qo'shilmaydi ular. Endi mabodo qo'shilsa ham dedi. Law kharaju fikum, agar endi jihodga chiqqanda ham ular deyapti. Nima qilasiz ularni orzu qilib deyapti. Ya'ni ularda chiqishligini nima kerak bor sizlarga? Ya'ni jihodni o'zi yoqtirmaydigan, jihodni suymaydigan, mujohidlarda yaxshi ko'rmaydigan insonlarni jihodga chiqishligini nima xohlaysizlar? Agar ular chiqsa ham mazadukum illa khabala, oralarda faqat ziyonni ko'paytirgan bo'lardi. Faqat sizlarga turish butmish uniki zarar bo'ladi sizlarga. Diniylarga ham, dunyoylarga ham zarar, boshingizga og'riq bo'ladi ularni. Ularning unaq odamni boridan yo'g'i yaxshi degandek qilinyapsiz mana bu oyatda. Mana shunday bo'ladi va yana ular wala uzu khilalakum yabghunakum fitna, oralarda fitnani deyapti yoyishlik uchun yelib yuguradi. Unaqaga rasul usta bo'ladi deyapti. Ya'ni unga bir ozgina bir fitna gap bo'lib qolsa-yu, darhol tarqatsa, jamoatni parokanda qilib tashlasa, ya'ni uni ana shu fitnachilar tabiati bu deyapti. Ya'ni uni maqsadi hadafi dushman bo'lmaydi. Maqsad ana shu musulmonlar bo'ladi. Musulmonlar tirnoqdan kir kavlash bo'ladi. Mujohidlarda tirnoqdan kir kavlash bo'ladi. Maqsad u shunaqa qilib fitna qilib yuradi. Uni hadafi shu bo'lib qolgan. Shu odamni chiqishni orzu qilasizlarmi deyapti Alloh taolo. Chiqsa ham ular shu ishni qiladi deyapti. Chiqmasin ular, unaqa odamlarda chiqmagan yaxshi. Chiqsa ham boshingizga shunaqa balo bo'lardi degandek oyat mazmuni mana shunday bo'lyapti. Va fikum samma'un lahu, oralarda ularni fitnalariga, ularda qilayotgan mana bu mishmishlariga quloq soluvchi insonlar chiqib qoladi deyapti. Ya'ni ba'zi bir sodda odamlar bo'lib qoladiki, ularni fitnalariga aldanib qoladi. Deb Alloh subhanahu va taolo bayon qilyapti. Xo'p, mana shu oyatdan bizga ma'lum bo'lyaptiki, demak, jihod maydonida ham mujohidlar orasida ham fitnachilar bo'ladi. Demak, fitnachilar bo'ladi. Bu shunga xushyor bo'lishimiz kerak. Hamma mujohid degan yoki hamma jihodga chiqdi degan u, demak, solih inson degan emas ekan. Jihod maydonida qalbida nifoqi bor bo'lgan odam bo'lishi mumkin ekan. Sahobalarning davrida tushgan oyat mana bu oyat. Muhammad sallallohu alayhi vasallam Tabuk jangiga chiqqan munofiqlar bilan chiqqan. Munofiqlar bo'lgan. Munofiqlar Muhammad alayhisalom davrida jihodga chiqqan bo'lsa, demak, biz davrimizda ham bo'ladi. Bizning davrimizda ham qalbida nifoq bor odam bo'ladi. Va mana bu oyat hadislarda birodarlar, falonchi falonchi insonlarga deb yo'ymaylik, avval o'zimiz hisob ko'raylik. Ya'ni shu nifoq sifati menda bormi yo'qmi deb qo'rqaylik. Umar roziyallohu anhu qo'rqar ekan. Huzayfatul Yamoniy roziyallohu anhu ga Muhammad sallallohu alayhi vasallam bittama-bitta sana bergan edi. Falonchi munofiq, falonchi munofiqni sana bergan. Huzayfatul Yamoniy. Umar roziyallohu anhu uni bilardi, kirib aytar ekan: "Ey Huzayfa, to'g'risini ayt, Muhammad sallallohu alayhi vasallam meni munofiqlardan sanaganmi, sanamaganmi?" der ekan. Turib olgan ekan mahkam. Lekin munofiqlarning ismlarini sana berish mumkin bo'lmagan Huzayfatul Yamoniyga. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam omonat qo'ygan. Shuncha ayta olmagan. Lekin mayli ularni aytma menga, lekin meni aytganmi, aytmagan, shuni aytgin iltimos. Desa, yo'q, siz aytmagan degan ekan. Sizni sanamagan munofiqlar safida. Ya'ni Umar roziyallohu ham qo'rqqan bu narsadan. Va yana Alloh subhanahu va taolo Qur'onning Karimni boshqa oyatida Nur surasida Alloh taolo aytadiki: "Innal ladzina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladzina amanu lahum 'adzabun alimun fid dunya wal akhirah wallohu ya'lamu va antum la ta'lamun." Alloh taolo aytadiki mana bu oyatda, albatta shunday kishilar borki, shunday insonlar borki, iymon keltirganlarda oralarida fohishani buzuqlikdi, ya'ni fohishadan murod buzuqlik. Bu yerda arab tilida fohisha deganda faqat
biz o'zbek tiliga o'xshab zino tushunilmaydi, umumroq bo'ladi, omroq bo'ladi arab tilida, umumiy buzuqlik deb aytilyapti. Ya'ni demak, shunday insonlar borki, iymon keltirganlarda oralarida buzuqlik shoyi bo'lishligini, tarqalishligini xohlaydigan insonlar bor deyapti. Ularga mana bu dunyoda ham, oxiratda ham alamli azob bo'ladi. Va albatta Alloh biladi, sizlar bilmaysizlar deyapti Alloh taolo. Demak, mu'minlarda orasida ana shunday fitna bilan yelib yugurib yuradigan, mu'minlarda orasiga bir-bir yig'inlashlik yugurib soladigan, men mu'minlarda orasida shunaqa bir-birlari bilan muhabbatda ko'tarilishga sababchi bo'ladigan ishlarni shunaqa yelib yugurib qoladigan insonlar bo'ladiki, mana bu insonlarga mana bu dunyoda ham oxiratda ham alamli azob bo'ladi. Bu albatta Alloh demak bilasizlar, bilmaysizlar deyapti. Xo'p, Shayx Faqih Abdul Azzam mana bu oyatni sharhlab turib aytadiki, "Ey birodarlar," dedi, "ogoh bo'linglar. Va ogoh bo'linglarki qiyil va qolga dedi. Ya'ni dedi-dediga ogoh bo'linglar dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganki, Abu Hurayra roziyallohu anhu aytadiki, "Innalloha karaha lakum salasan." Albatta Alloh sizlarga 3 ta narsani karah ko'rdi dedi. Ya'ni 3 ta narsani Alloh taolo sizlarga yomon ko'rdi. Shundan birinchisi al-qiyil va qol dedi. Al-qiyil va qol degan dedi-dedi degani. Ya'ni falonchi manaqa dedi, falonchi manaqa debdi, pistonchi manaqa debdi, pistonchi manaqa qildi deb, ya'ni tabayyunsiz min duni tabayyunin, ya'ni bir narsani tayin etmagan holatda, ya'ni ishga narsasini aytaverishlik kishi. Mana bu narsani dedi-dedi deydi. Va yana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan edilarki, kafa bil mar'i kadiban ay yuhaddisa bi kulli ma sami'a degan edilar sahih hadisda. Ya'ni hadisning mazmuni kishini kazzob ekanligiga kifoya qiladi, kishi eshitgan narsasini gapiraverishligi. Demak, hadisga yaxshi e'tibor beraylik. Yana aytayaptiki Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam, demak, kishini kazzob ekanligiga kifoya qiladi, hamma eshitgan narsasini aytaverishligi. Bir gapni eshitdim, yugurib borib bu kishiga aytdim. Shuni, ya'ni buni hattoki musulmonning gapini aytaverishlik, qarang, eshitgan narsasini aytaverishlik bu kazzobligiga kifoya deyapti. Va yolg'onni gapirib tuhmat qilish emas, hattoki eshitgan narsasini aytaverishlik. Chunki Alloh subhanahu va taolo tekshirishlikka buyurgan. Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, iymon keltirganlar, agar fosiq bir xabar atkasa, tekshiringlar degan. Ya'ni endi mana bu narsa sahobalar davrida to'g'ri fosiq haqida tushgan edi, ya'ni fosiq yolg'onchi bir odam haqida tushgan. Lekin mana bu sifat bugungi kunda ko'plab musulmonlarda, garchi fosiq bo'lmasa ham, lekin solih insonlarda ham shu narsada beparvolik bo'lib qoldi hammamizda. Ya'ni gapni eshitmasan, tekshirmasan aytib yuboramiz yoki tarqatib yuboramiz. Mana bu narsadan Alloh subhanahu va taolo qaytaryapti va payg'ambari Muhammad alayhisalom qaytaryapti. Xo'p, yana Shayx Abdulazam mana bu hadis aytilgan davomida aytadiki, bilinglarki deydi, har qachoniki ma'rakalar, ya'ni jihod deydi qiyinlashgan sarin oralarda deyapti, mana shu qalbida nifoqi bor bo'lgan odamlar jihodni deyapti susaytirishlikka ular harakat qiladilar va musulmonlarda oralarida fitna tarqatishga harakat qiladilar va Alloh subhanahu va taolo aytganda qala bu xaraju fikum ma zadukum illa khabala, agar ular oralaringizga chiqqanda ham faqatgina ortiqcha sizlarga yuk bo'lgan bo'lardi, va la uzu khilalakum yabghunakum alfitna, va oralaringizda fitnani tarqatib yurgan bo'lardi va albatta ularga quloq soladigan insonlar ham chiqib qolgan bo'lardi deb Alloh taolo aytadi. Va yana xo'p deyapti, ana u insonlarni o'zlarining qalbi fasod bo'pti, jihoddan sovibdi. Lekin deydi, nimaga endi ular insonlarni qalblarini fasod qilishni xohlayapti deyapti? Kimga qarshi ular fasod qilyapti? Ular deyapti, insonlar qalblarini Robbul alaminga nisbatan qalblarini fasod qilyaptilar va yufsiduna quluban nas ala dinillah. Insonlar qalblarini Allohning diniga nisbatan fasod qilyaptilar va ular deyapti, ya'ni Allohning shariati tatbiq bo'lishligidan insonlar to'xtayaptilar. Ya'ni ularning qilgan fitnasi oxir nima qiladi? U insonlar jihoddan tark etishlikka olib keladi. Jihodni to'xtatishlikka olib keladi. Ya'ni o'z-o'zidan deyapti, bu yerda islomiy davlatga qurilishligi uchun harakat qilinayotgan jihodni susayishga olib keladi ularni qilayotgan fitnalari deyapti. Va ular deyapti, ularni fitnalar natijasi nima deyapti? Yosh avlod, ya'ni jihod maydoniga yoqib kelayotgan yoshlar deyapti, jihod maydonidan, sharaf maydonidan va hamda erkak rujulat maydonidan deyapti, musibatlar maydoniga, maqsadalar fasod bo'lgan dunyolarga, ya'ni Yevropaga o'xshagan hozirgi vaqtda dorli kufrlarga, kufr maydonlariga, fosiqlik, fojirlik zohir bo'lgan yerlarga ketishlikka olib keladi deyapti. Ya'ni bu Shayx Abdulloh Azzam buni 30 yil oldin aytayotgan gaplari mana bu gaplari. Shayx Abdulloh Azzam o'zini kitobida yozyapti mana bu narsani. Ya'ni o'sha kishining davrida ham mana aytayapti, Afg'onistonga jihoddan qaytarganlar bo'lgan ekan. Yoki kelganlar ham, "Ya bu yerlar nima qilasizlar? Bu yer fitnadan ko'ra, boshqa bu yerdan ko'ra nima yaxshi" deganlar bo'lgan ekan. Yaqinda ham shunday insonlarni ham o'zimiz guvoh bo'ldikki, mana shu yerga kelib turib, shu jihod maydonidan kelib Rossiyaga borib turib, Moskva yaxshi deganlar bo'ldi-ku. Vaziristondan, Afg'onistondan Moskva yaxshi deganlar bo'ldi. U yerda fitna bor deyapti bu yerda, lekin u yerda nima yo'q deb. Vaholanki Moskva qanday teng bo'lishi mumkin bu yer bilan, jihod maydoni bilan? Bu yerda tamomiy fasod bo'lib turgan yer bilan bu yerda orasi qanday bo'lishi mumkin? Qanday tenglashtirish mumkin?
Lekin ana shunday insonlar demak bo'ladi deyapti. Shundan so'ng xushor bo'linglar. Mana shunday insonlar fitnalariga aldanib qolmanglar deyapti. Jihoddan qaytaradigan insonlarda. Ibn Hazm rahimahulloh al-Muhalla kitobida aytadiki, "Va la itna ba'da al-kufri a'zamu min ismin man naha an jihad al-kuffar." Birinchi deyapti, eng katta gunoh bu islomda kufr bo'ladi deyapti. Undan keyin kofirlarga qarshi jihoddan to'sgan insonning gunohi kufrdan keyin turadi degan ekan. Ikkinchi darajadagi gunoh bu, ana shu jihoddan to'sgan insonni gunohi bo'ladi deb aytgan ekan. Abu Muhammad al-Maqdisi, Alloh taolo uni asoratdan qutqarsin, Vaqofatu ma'a samaratil jihad degan kitobida aytadiki, tog'utlar deydi, haqqi islomga da'vat qiladigan da'vatchilarni qarshisida va mujohidlarni qarshisida deyapti, nafaqat ular o'zlarini askarlarini ishga soladilar, balki ular deyapti, o'zlarini yollanma insonlarini, ya'ni sallali bo'lgan shaytonlarni yollanma domlalarni ishga soptirib, jihoddan qaytaradi ular deyapti. Ya'ni haqiqat da'vatidan, ya'ni tavhiddan, jihoddan mana shunday o'zlarini odamlarni qo'yib turib, ya'ni ko'rinishi islom bo'lib turgan, sallali bo'lgan, soqolli bo'lgan musulmonlarni siymosi islom, lekin aslida qalbida nifoqi bor bo'lgan insonlarni qo'yib turib, ular nima qilishar ekan? Mana shu Alloh yo'lidan qaytaradi deyapti. Mana bu insonlardan albatta foydalanadi ular. Xo'p, ya'ni ular ulamoy suvlardan foydalanadi deydi, ya'ni yomon ulamolardan foydalanadiki deydi. Ular ya'ni mujohidlarga nisbatan, ya'ni ular kofirlar ochiq-oydin jihodni inkor etsa, mujohidlarga qarshi chiqsa deyapti, uni ular oddiy musulmon xalq fahmlamay qolishi mumkin deyapti. Ki ular ana shunday insonlarni o'rtaga qo'yadiki, islomning nomidan gapiradilar, lekin aslida qalbida nifoq bo'lgan islomni burib yetkazadiganlar yetkazadi deyapti. Ular mujohidlar ekan, har xil tamg'alarida yetkazib qo'yadi deyapti. Ular mujohidlar xavorijlar, mujohidlar unaqalar, mujohidlar takfiriylar, mujohidlar bunaqa deb shunga o'xshagan shubhalarni tarqatadi deyapti. Natijada ko'pchilik inson mana bundan fitnalanadi deyapti. Fitnalanadi. Shu bilan fitna bo'ladi. Xo'p, demak, nima bo'lgan darsimiz mana bu eslatmasini xulosasi shuki, demak, har vaqtda jihod maydonida fitnachilar bo'lar ekan, va shuningdek jihoddan to'sadigan insonlar bo'lar ekan. Demak, mana shu narsaga hushyor bo'lishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, navbatdagi yana bitta eslatmani ham aytib qo'yamiz. Ikkinchi bu eslatma ham shunga bog'liq yeri borki, 19-chi eslatma. Agar biror bir xabarlar kelganda deyapti, uni tekshirishlik va uni yoyvormaslik. Xush xabar bo'lsa ham, noxush xabar bo'lsa ham deyapti. Bo'lib ham jaymaydi ularda. O'zini ahliga qaytarishlik. Alloh subhanahu va taolo aytadiki, va iza ja'ahum amru minal amni aw il khawfi adza'u bihi va law radduhu ila ar-rasul va ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum va laula fadlullohi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Agar deydi ularga biror bir amillikdan xabar kelsa, bir ish xabari kelsa, yoki bir xavf xatardan bir xabar kelsa, ular deyapti uni yoyib yuboradilar deyapti. Endi xush xabarni ham, noxush xabarni ham darhol tarqatib yuboradilar mu'minlar orasida. Shuni aslida deyapti, Rasulullohga qaytargan bo'lganlari dedi va hamda ish egalariga, o'zlarining ichlarida bo'lgan ish egalariga, ya'ni buni sharhda aytilyapti, ya'ni ilm bilan mashhur bo'lgan yoki o'zlarining amirlariga, yoki shu ish egalariga qaytargan bo'lganida shuni sanad deyapti. La a'limahu allazina yastanbitunahu minhum. Ulardan shu ishni tajribasi bor bo'lgan odamlar, ya'ni buni sharhida aytadiki, ya'ni yangi mujohidlar bo'lsa, eski mujohidlardan deydi, ya'ni tajribasi bor bo'lgan insonlar, tajribasi bor bo'lgan qo'mondonlar, tajribasi bor bo'lgan insonlardan so'raganda, ular ishni voqeligini ular aytib bergan bo'lardi, deyapti. Ya'ni aslida bu mana bo'lyapti deb ular tushuntirgan bo'lardi, deyapti. Shuna qilsa yaxshi bo'lardi, tarqatib yubormasdan, deyapti. Bir xabarni, deyapti. Va Allohda agar sizlar do'stingizlarga fazli rahmati bo'lmaganda, juda ko'pinglar shaytonga ergashib, ochligida salomat qilgan bo'lardinglar, deyapti Alloh taolo. Demak, mana bu oyatlarga e'tibor bersak, bugungi kunda mana qancha xush xabarlar keladi bizga? Qancha, ya'ni xush xabar ham keladi, noxush xabar ham keladi. Xavf-xatar haqida mana xabarlar keladi. Mana dushman kirar ekan, u bo'lak, bu bo'lak. Shu paytlarda nima qilish kerak ekan? Shu ish egalariga topshirishimiz kerak. Bizdan ko'ra tajribasi borroq bo'lgan insonlarga topshirilsa, shu insonlar nima qiladi, ulardan so'ralsa, o'shanga qarab turib, keyin aytsa bo'ladi. Bo'lmasa panika boshlanadi. Darhol hamma kirar, mancha odam kirar ekan, mancha men dushman kirar ekan desa, aytilsa ko'pchiligi bir mushuna bo'lib, vahimaga tushib boshlanadi. Vaham boshlanadi insonlar orasida. Shuning uchun, demak, o'z ish egalaridan, tajriba sohiblaridan nima qilish kerak ekan, so'rashlik kerak bo'lar ekan. Va aytib o'tganimizdek, bu darsdan demak, birinchi darsga bog'liq yeri bor. Demak, tabayyun qilish kerak ekan. Bir xabarlar keladigan bo'lsa, albatta tekshirishlik kerak ekan. Tekshirmasdan turib, tarqatishdan hushyor bo'lish kerak bo'ladi. Masalan, bitta birodar aytib beradi o'tganda, bitta birodar dedi, menga bitta birodar kelib dedi, josus dedi. Josus deb aytdi dedi. Siz meni tekshirmasdan alinga qabul qilibman dedi. Men borib bir ikkitasiga, palonchi birodar josusga ketib bo'ladi deb aytibman dedi. Keyin tarqalib ketdi dedi.
Bulman biz o'z yerida qolmaydi, tez tarqaladi. Keyin hali birodar oladan bir oy o'tgandan keyin, bir ikki oy o'tgandan keyin keldi dedi, birodar Allohga tavba qildi, men ana bu birodar josmas ekan dedi. Men noto'g'ri aytib qo'yibman, tushunmoqchi yo'q qopti dedi, lekin men tarqatib o'lgan edim deyapti, ketib o'lgan edim deyapti. Endi qanday tortib oladi uni? Uni odamlar jos deb boshqacha qarasa, uni endi umuman chetlatsa, boshqacha muomalada bo'linsa, yoki kimdir kelib uni jos deb turib shunaqa bir yomon bir tamg'ada qolib ketsa, bir agar u pokiza mo'min bo'lsa-chi endi. Shuning uchun nima qilishligimiz kerak, xushyor bo'lishimiz kerak bo'ladi. Bo'lib ham xossatan musulmonlar haqida, ayollar haqida. Ehtiyot bo'lishimiz kerak bo'ladiki, ularda sharlariga tuhmat qo'yishida. Ham yana ehtiyot bo'lish kerak, bizning davrimizda kelib shunday bo'lib qoldi, ko'pchilik roviyi Al-Imom Buxoriy, Abu Hurayra roziyallohu anhu rivoyat qilib aytsa, o'rtada ko'p rivoyat qilganmasa, hozirgi musulmonlar biz davrimiz kelib ko'pchilik. O'rtada roviysi ayollari bo'lib qolgan. Na'uz billah. Kimat xotinim aytdi deb turadi. Xotinlar mana deb turdi. Xotin orqali bir kimlagada yaxshi diagnoz qo'yadi, yomon diagnoz qo'yadi. Bundan ehtiyot bo'lish kerak. Ya'ni ayollarni roviy qilib bo'lmaydi. Alloh taolo tekshiring degani, bo'lib ham erkak kishidan bir marta eshitsiz, xotinning xabarini olmadi deyishingiz kerak. Ayollar mayda gap bo'ladi, bu tabiiy narsa bu narsa. Ayollar gapini ko'tarish umuman erkakka yarashmaydi. Bo'lib ham mujohidlarga. Ya'ni biz bu yerda biz mujohidlar bunaqa demoqchi emas, umuman eslatib qo'yapmiz. Ya'ni ayollarni umuman roviy qilish kerak emas. Nihoyat ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ya'ni ba'zi odam shu ayol orqali kelgan mishmishga ishonib qo'yishmi, mishmish ko'proq ayol kishidan chiqadi. Demak, erkaklarga umuman yarashmaydi. Eshitdingizmi, palonchi mana bo'pti, palonchi mana bo'pti, bu umuman erkak kishiga yarashmaydi. Shuning uchun men qiliq qoldim, ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ikkala darsda jamlab xulosa qiladigan bo'lsak, Alloh subhanahu va taoladan rivoyat qilgan hadis. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Innalloha kariha lakum salasan." Alloh sizlarga uchta narsani kerak ko'rdi. Biri sizni qiliq qol, dedi. Shuni o'zimga sizlarga vasiyat qilib qolaman. Qiliq qoldan ehtiyot bo'laylik. Va oxir da'vana alhamdulillahi robbil alamin.